Assalomu alaykum. Masofaviy matematika darslarimizni davom ettiramiz. Demak, biz o'tgan darslarimizda ratsional tenglamani o'tgan edik va kvadrat tenglamani bir qator chiqib bo'ldik. Endigi mavzuyimiz bu parametrli chiziq tenglama bo'ladi. Demak, eng birinchi galda parametrli chiziq tenglamalarda qanday ko'rinishlar bo'ladi? Biz tenglamalarni yechdik. Ya'ni chiziqli tenglamani yechganimizda doim bizda yechim chiqdi. Ya'ni biz o'sha bitta yechimni x ning o'zini topib oldik. Lekin shunday holatlar bo'ladiki, tenglamani yechayotgan, bu oddiy tenglamani aytayapman, ya'ni kvadrat tenglama emas. Oddiy tenglamani yechayotgan paytimizda o'sha x yo'qolib qoladi. Ya'ni noma'lum son yo'q bo'lib qisqarib ketib qoladi yoki ikkala tomon ham 0 ga teng bo'lib qoladi. Agar o'shanday holatda bo'ladigan bo'lsa, bu 3 ta holatga bo'linadi. Birinchi holatimiz bu doim biz ko'rganimiz, ya'ni o'sha ko'pgina hollarda uchratganimiz yagona yechimga ega holat. AX teng B ko'rinishdagi tenglamada noma'lumni koeffitsienti hech qachon 0 ga teng bo'lmasa, yechim chiqaveradi. U yechim natural son bo'ladimi, butun son bo'ladimi, irratsional bo'ladimi, farqi yo'q. Qanday son bo'lishidan qat'i nazar doim yechim chiqadi. Noma'lumni koeffitsienti 0 ga teng bo'lmasa. Ikkinchi holatda cheksiz ko'p yechimga ega bo'lish holati. Demak, tenglikning ikkala tomoni ham nollashishi zarur. Shuning uchun ham a teng 0, b teng 0 holat bo'lishi zarur bo'ladi. Agar a ham 0 ga teng, b ham 0 ga teng bo'ladigan bo'lsa, unda bu cheksiz ko'p yechimga ega bo'ladi. Endi qaranglar, biz bu yerda ishlayotganimiz, ya'ni o'sha tenglamalarni ko'rayotgan hollarimiz, o'sha tenglamani yagona yechimga ega bo'lgan holati yoki tenglamani cheksiz ko'p yechimga ega bo'lgan holati yoki uchinchi holatimiz yechimga ega emas holatlarga keltiradigan holatlar haqida gaplashyapmiz. Ya'ni shu holga tushiradigan formula desak ham bo'ladi. Uchinchi holati AX teng B da yechimga ega bo'lmaslik holati noma'lumga ko'paygan koeffitsient endi 0 ga teng bo'lishi zarur. Agar u 0 ga teng bo'ladigan bo'lsa, u yechimga ega bo'lmay qoladi. Ya'ni AX teng B da bu tomon nollashishi kerak. Bu tomon nollashib qolsa, bu tomon son tursa, boshqa birorta son noto'g'ri tenglik hosil bo'ladi va o'sha yechimga ega emas holat deyiladi. Demak, agar bizda b tomon ham nollashib qolsa-chi, unda bu cheksiz ko'p yechim bo'lib qoladi. Shuning uchun ham biz uni oldini olishimiz uchun b ni teng emas 0 deb qo'yishimiz kerak bo'ladi. Endi bevosita misollarga o'tib ketamiz. Demak, birinchi misolimizda ax barobar 2x plus 3 a ni qaysi qiymatlarda tenglama yechimga ega bo'lmaydi. Parametrik tenglamalarni yechish qoidasi u doim ax teng b ko'rinishga olib kelinishi zarur. AX teng B ko'rinishga olib kelganimizdan keyin biz uni o'sha yechimga ega yoki yechimga ega emas yoki cheksiz yechimga ega 3 ta holatdan biriga tashlab ishlayveramiz. Demak, AX barobar 2X qo'shuv 3 da 2X ni bir tomonga olib o'tsak, bu AX minus 2X barobar 3 bo'lib qoladi. X ni chiqarib olsak, kaos tashqarisiga, kaos ichida A minus 2 ko'paygan X barobar 3 bo'ladi. Mana shu holatimiz AX teng B holat bo'ladi. Demak, bizda yechimga ega emas holat kerak edi. Yechimga ega emas holat bu a teng 0 edi. A ning vazifasini bajaradigan kaos, ya'ni son bu a minus 2 bo'layotgan bo'lsa, shuning uchun a minus 2 sonni 0 ga tenglab olishimiz kerak. A barobar 2 bo'lib qoladi. A barobar 2 o'sha tenglamada a ni o'rniga 2 ni qo'yadigan bo'lsak, bu yechimga ega emas holat bo'ladi. Mana o'ylab ko'ramiz. 2 ni olib borib qo'ysak a ni o'rniga bu 2x bo'ladi. Bu ham 2x. 2x bir tomonga o'tsa, 2x dan 2x narsak u 0 bo'ladi. 0 teng 3 hosil bo'lib qoladi. 0 teng 3 bu noto'g'ri tenglik, teng emas bo'ladi. Ya'ni x yo'qolib qoldi va 0 teng 3 bo'lib qoldi. Shuning uchun ham a teng 2 ni qo'yganimizda bizda o'sha yechimga ega emas holat yuz berar ekan. Uni yechish usuli esa o'sha ax teng b ga olib kelinishi zarur ekan. Yoki masalan, mana cheksiz ko'p yechimga ega bo'lgan holatdan ko'radigan bo'lsak, ushbu nx qo'shuv 1 barobar n qo'shuv x tenglamada cheksiz holatga keltirish uchun uni yana biz o'sha ax teng b ga olib kelishimiz kerak. Uning uchun plus x ni bir tomonga olib o'tsak nx minus x bo'lib qoladi. Plus 1 ni bir tomonga olib o'tsak n ayri 1 bo'lib qoladi. Nx minus x da agar x ni chiqarib olsak kaos tashqarisiga, kaos ichida n ayri 1 qoladi. Tenglikni bir tomoni n minus 1 ga teng. Qarang, bu yerda biz qisqartirishimiz mumkin. Ya'ni ko'pgina hollarda qisqartirish deb o'ylashimiz mumkin to'g'rirog'i, lekin qisqartiradigan bo'lsak x teng 1 bo'lib qoladi. O'shaning uchun buni qisqartirmasdan holatga qo'yishimiz zarur bo'ladi. Ya'ni n minus 1 bu yerda a, x o'z vazifasida va b ni o'rniga n minus 1 tushib qolyapti. O'shaning uchun cheksiz ko'p yechimga ega holatga qo'yadigan bo'lsak, a ham 0 ga teng, b ham 0 ga teng bo'lsa, demak n minus 1 ni 0 ga tenglaymiz. Ikkinchi b ni vazifasini o'tayotgan son n ayri 1 ni ham 0 ga tenglasak,
unda ikkita bir xil narsa o'qib qoladi. Shuning uchun bitta o'zini olib ketsak ham bo'laveradi. Bundan n topib olsak, n 1 ga teng. Agar biz n ning o'rniga 1 ni qo'yadigan bo'lsak, unda bu yerda 1x bo'ladi. X qo'shuv 1 bo'ladi. N ning o'rniga 1 ni qo'ysak, 1 qo'shuv x bo'ladi. X qo'shuv 1 teng x qo'shuv 1 bu yakunda 0 teng 0 ni bizga berib biladi. Shuning uchun ham cheksiz ko'p yechim deyiladi. Aynan o'sha formulasidan biz topyapmiz o'sha tenglamani cheksizga olib keladigan sonni. Endi mana misol uchun keyingi savolimizda a ning qaysi qiymatlarida tenglama bitta musbat ildizga ega bo'ladi? A bu bitta musbat ildizga ega degani qaysi holat? Albatta yagona yechimga ega holat. Ya'ni yechimi bor deyapti bu savol mazmuniga qaralsak, yechimi bor degan ifoda chiqib chiqyapti. Shuning uchun ham biz buni ishlaganimizda birinchi qavs ochishimiz kerak. A ga 3x ko'paysa bu 3x ni tashkil etyapti. A ga minus a ko'paysa minus a ni kvadrati barobar 6x minus 4 ga teng. X qatnashgan bir tomonga o'tsin, 3x dan 6x dan ayiramiz. Minus a kvadrat bir tomonga o'tsa plus a kvadrat minus 4 ni beradi. 3ax minus 6x dan chiqarsak 2x ni 3x ni to'g'ri. Kavsning ichida bizda a minus 2 hosil bo'ladi. Bu yoqda esa a kvadrat minus 4 ni ikkitagacha to'g'ramiz. Ya'ni a minus 2, a plus 2. Endi qarang, biz hech qachon a o'rniga 2 ni qo'ya olmaymiz. 2 ni qo'ysak bu 0 bo'lib qoladi. Minus 2 ni ham qo'ya olmaymiz. Minus 2 ni qo'ysak bu ham 0 bo'ladi. 0 teng 0 bizga kerak emas bu holat. Shuning uchun ham minus 2 ni ham 2 ni ham olmaymiz. Agar minus 2 dan kichik bo'lgan sonni qo'yadigan bo'lsak, bu yeri manfiy bo'ladi. Bu yer ham manfiy, bu yer ham manfiy. 3 ta manfiy, yana manfiy son chiqadi. Ya'ni tenglamaning ildizi musbat emas, manfiy bo'lib qolyapti. Agar minus 2 dan 2 gacha bo'lgan oraliqdagi sonni qo'ysak, masalan deylik minus 1. Minus 1 ni qo'yganda bu yer manfiy, bu yer ham manfiy, bu yer musbat. Demak, 2 ta manfiy bizga musbatni bersa, musbatga musbat yana o'sha musbat son qoladi. Minus 2 dan 2 gacha bo'lgan oraliqdagi sonlarni a ni o'rniga qo'yganimizda bu bitta musbat ildizga ega bo'ladi. Soni muhim emas, ya'ni qaysidir sonli ildiz chiqadi, lekin eng muhimi ishorasi muhim, ya'ni bitta o'sha plus son chiqib qoladi. Endi 2 dan katta bo'lgan sonlar, misol uchun 3 degan sonni qo'yganimizda bu yerda ham musbat chiqadi, bunda ham musbat chiqadi, 3-chi qavsda ham musbat chiqadi. Hammasi musbatdan bo'lgani uchun 2 dan katta bo'lgan barcha son to'g'ri keladi. Shuning uchun ham javob olganda minus 2 dan 2 gacha 2 dan cheksizgacha bo'lgan kesmani olishimiz kerak bo'ladi. Albatta biz bu yerda minus 2 va 2 ni qabul qila olmayapmiz. Agar uni qabul qilsak, boya aytib o'tganim o'sha yagona yechim emas, ya'ni cheksiz ko'p yechimga ega holat bo'lib qolishi mumkin bo'ladi. Endi keyingi misolimiz, mana a kvadrat minus 1 ko'paygan plus x ko'paygan plus 3 va bu tenglamada tenglama yechimga ega bo'lmaydigan a ning barcha qiymatlari yig'indisini hisoblang deyapti. Tenglama yechimga ega bo'lmaslik holati a teng 0, b teng emas 0 bo'lishi kerak. Shundagina bajariladi. Demak, tenglamani bu yerda biz x ni ochmaymiz kavs ko'paytirib, chunki o'zi tayyor qilib berilgan bizga. Ya'ni a kvadrat minus 1 ko'paygan x plus 3 teng 0. Plus 3 ni bir tomonga olib o'tsak bo'ldi. Shunda a kvadrat minus 1 ko'paygan x teng minus 3 bo'lib qoladi. Shunda mana bu kavsimiz a ning vazifasini x o'z o'rnida, bu esa b ning vazifasini o'taydi. O'shanda tenglama yechimga ega bo'lmaydi deyilsa, a ning o'rnida turgan son a kvadrat minus 1 0 ga tenglasak bo'ldi. A kvadrat teng 1 bo'ladi. Bundan a teng plus minus 1 bo'ladi. Agar biz a ni o'rniga plus 1 ni qo'ysak ham tenglama yechimga ega bo'lmaydi. A ning o'rniga minus 1 ni qo'ysak ham tenglama yechimga ega bo'lmaydi. Shuning uchun ham ikkala holat ham bizga to'g'ri keladi. Agar o'sha sonlarni qo'shishni so'ragan bo'lsa, bu yerda 1 ga qo'shamiz minus 1 ni. Ya'ni tenglamaning ildizi 0 ga teng bo'lib turaveradi. Agar ko'paytma bo'ladigan bo'lsa, minus 1 degan son chiqib qoladi. Endi keyingisi o'sha parametrik tenglamalarda kasalisini ko'radigan bo'lsak, m ning qanday qiymatida tenglamaning ildizi 0 ga teng bo'ladi? Qaranglar, bu yerda biz tenglamaning ildizi 0 ga teng bo'ladi degan savolni o'qiyapmiz. Bu o'sha qaysi holatga mansub? Ya'ni tenglama ildizi 0 ga teng bo'lsa, bitta yechimmi yoki cheksiz ko'p yechimmi yoki yechimga ega emasmi? Albatta, yagona yechimga ega bo'lgan, chunki x bu yerda yo'qolib ketmasligi kerak. Faqat ishlanish shartda sal boshqacharoq, ya'ni proporsiya qilib ochganimizdan keyin 3 ni bir tomonga, 2 ni bir tomonga ko'paytiradigan bo'lsak, 3 ko'paygan 6x minus m, 2 ko'paygan 7mx qo'shuv 1, kavslar ochiladi 18x minus 3m va 14mx qo'shuv 2, x qatnashgan bir tomonga o'tishi kerak, chunki o'sha tenglamani yechish sharti shunaqa, 18x minus 14mx qoldi, bir tomonda minus 3m plus bo'lsa 3m qo'shuv 2 bo'lib qoladi. Endi qaraymiz, biz boya tepada ko'rib o'tgan misollarimizda har doim x qatnashgan qismni ishlayapmiz, chunki o'sha 3 ta holatdan bittasini yoritib berish uchun
Endi lekin bu yerda tinglamaning ildizi 0 ga teng bo'ladi deyilsa, tinglamani x qatnashmagan qismini 0 ga tenglaymiz. Nimaga? Chunki 3m + 2 ni 0 ga tenglasak, m teng minus 2 taqsim 3 qoladi. Minus 2 taqsim 3 ni m ni o'rniga qo'ysak, bu taraf nullashadi. Mana bu taraf nullashmaydi. Nimadir son qoladi. Qaysi son qolishidan qat'i nazar, o'sha son ko'paygan x teng 0, baribir javob 0 ga teng bo'ladi. Ya'ni bir tomon nullashdi, x siz qism nullashdi, bu tomon nullashmasa nullashmasin, ya'ni yakunda baribir javob 0 ga teng bo'lib turaveradi. Shuning uchun ham x qatnashmagan qismni 0 ga tenglashtirishimiz kerak bo'ladi. Demak, 3 ta holat ham yo'q ekan bu yerda, deyarli yo'q, chunki o'sha yagona yechimga ega holatga o'xshayapti, lekin ildizi 0 ga bu teng bo'lsin deyapti. Endi biz parametrli tenglamani davom ettiramiz. Bu yerda ani qaysi qiymatlarda tenglamani ildiz cheksiz bo'ladi, ya'ni cheksiz ko'p yechimga egaga qo'yishimiz kerak bo'ladi. Shunda birinchi navbatda kaos ochadigan bo'lsak, bu yerda a ikkinchisi qo'shuv 2 ko'paygan x teng a ko'paygan x minus a plus 2. Kaos ochganda a kvadrat x qo'shilgan 2x barobar a ga x, a ga minus a, minus a'ning kvadrati va plus 2. Doimgidek x qatnashgan qismni bir tomonga olib o'tishimiz kerak. Shunda bu a kvadrat x plus ax minus bo'lib o'tsa minus ax va plus 2x ning o'zi tenglamani bir tomonda minus a kvadrat qo'shi 2 degan qism qolyapti, ya'ni x siz qism. Endi biz uchala sondan x ni chiqarib olsak, kavisning ichida a ni kvadrati minus a plus 2 qoldi, tenglikni bir tomoni minus a ni ikkinchisi qo'shi 2. Endi bu cheksiz ko'p yechimga ega holat bo'lishi uchun a x teng b holatni eslasak, bu ham nullashishi kerak, mana bu ham nullashishi kerak. Agar bu tomonni 0 ga tenglab oladigan bo'lsak, u holatda bu kvadrat tenglama, kvadrat tenglamani yechim bo'lmaydi, ya'ni diskriminanti manfiy. Diskriminanti manfiy bo'ladigan bo'lsa, bu yerda a ni top bo'lmaydi. A ni top bo'lmagandan keyin bu yerga qo'yadigan sonimizning o'zi yo'q. Son yo'q bo'lgandan keyin buni ham yechimi yo'q bo'ladi, ya'ni yechimga ega emas bo'ladi. Endi bizda keyingi savolimiz, koning deyapti, ikkita tenglama berilgan. O'sha tenglamalardan hech bo'lmaganda birini cheksiz ko'p yechimga ega bo'ladigan nechta qiymati mavjud? Demak, buni bosqichma bosqich ikkita tenglamani ishlashimiz kerak bo'ladi. Demak, birinchisini ishlaymiz. Bu yerda biz x qatnashgan qismni bir tomonga olib o'tishimiz kerak. K kvadrat x minus 3 kx teng o'z turibdi. Minus x ni bir tomonga olib o'tsak, 1x ga 2x qo'shilib, bu 2x tashkil qilyapti. X siz qolgani k minus 4 ning o'zi turibdi mana. Agar biz bulardan x chiqarib olsak, k kvadrat minus 3 ga qo'shib 2 qoldi. Ko'paygan x teng k minus 4. Mana buni biz ikkita kavusga ajratamiz tenglamaning ildizlarini ifodalash uchun. K minus 1 ko'paygan k minus 2 ajraldi. Ko'paygan x teng k minus 4. K ni 3 ta qiymati bor. Birinchisi 1. Agar 1 ni qo'ysak, bu 0 bo'ladi. Mana bu 0 bo'lmaydi. Ikkinchisi 2. Agar 2 ni qo'ysa, bu tomon 0 bo'ladi. Bu tomon 0 bo'lmaydi. Uchinchisi 4 ning o'zi. 4 ni qo'ysa, bu taraf 0 bo'ladi, bu taraf 0 bo'lmaydi. Demak, k ni o'rniga 1 ni va 2 ni qo'ysak, bu tenglama yechimga ega bo'lmaydi holatga kelib qoladi, ya'ni cheksiz ko'p yechimni bermayapti. Agar 3-chi qiymat k teng 4 ni qo'ysak k ni o'rniga, unda bu tenglamaning ildizi 0 ga teng, ya'ni yagona yechimga ega holat bo'lib qolyapti. Shuning uchun ham bu yerda birorta ham k ni qiymati cheksiz ko'p yechimga olib kelmas ekan. Ikkinchi tenglamani qaraymiz. Ikkinchi tenglamasida, demak, x qatnashgan bir tarafga o'tsa, x bilan x nullashib ketadi. K x qoldi. Plus 1 bir tomonga o'tsa, k ayro 1 bo'lib qoldi. Bu a x teng b ko'rinishiga keldi. Cheksiz ko'p yechimga ega bo'lish sharti k teng 0 da bajarilishi kerak. Ikkinchi qiymati k minus 1 teng 0 da bajarilishi kerak. K teng 1. Lekin 0 ni qo'ysak, bir tomoni 0, bir tomoni minus bo'lib qoladi. U yechimga ega emas holat bo'ladi. 1 ni qo'ysak, bir tomoni x, bir tomoni 0. U yagona yechimga ega bo'lish holati. Demak, bundan ham k ni birorta qiymatida bu cheksizga kelib bilmayapti. Shuning uchun ham k ni birorta qiymati ham bu yerda cheksiz ko'p yechimga ega bo'lishga olib kela olmas ekan. Endi biz ko'rdikki, parametrli cheksizlik tenglamani ko'rib chiqdik. O'sha 3 ta holatni ko'rib chiqyapmiz. Demak, asosiy holatlar shular. Bundan keyingi mavzuyimiz bu parametrli kvadrat tenglama bo'ladi. Unda biz o'sha diskriminant usuli yoki Viet usuli yoki to'liq kvadratga ajratish usulidan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Demak, biz bir qator o'sha parametrli tenglamalarda 3 ta holatdan tashqari holatni ko'rishimiz zarur bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat.